Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 50 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Hovlining territoriyasi juda ham katta. Hozir bir chekkadan ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Mana o'sha territoriyaning ko'rinishi. Bu joyda mashinalar uchun navest tagida joy ajratilgan. U darvozaxona va o'ng tarafda Ahrana uchun joy ajratib qo'yilgan. O'ng tarafda bir qavatli imorat tushgan. Bu joyda sauna, dushvoy, hojatxona va basen joylashgan. Dushvoy, sauna va basen. Hovlining etak tarafida suv oqib o'tadi. Bisetkalar qo'yilgan, dam olish uchun sharoitlar yaratib. Va o'rtada zelenoy zona, mevali daraxtlar ekilgan va gazon. Bu joyda navest tagida tapchan uchun joy ajratilgan. Yaqinroq ko'rsataman. Uyga fasad qismi Nikolay g'ishlidan. Imoratga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Mana shu joydan. Va mana shu eshik orqali. Bu joyda yana ikkita xona bor. Bittasi kabinet uchun mo'ljallangan va bittasi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Endi uy ichiga kiramiz. Bu joyda kirishimiz bilan hol. Bu joydan o'tib oshxonaga kiriladi. Bu joyda orqa hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan va 3 ta xona bor. Shu xonadan bittasi katerning uchun mo'ljallangan. Bu joyda zal joylashgan. Zalning razmeri 10x5. Bu joyda zimli satga chiqiladi. Hozir video davomida narigi xonalarga o'tganda u joydan ham chiqsa bo'ladigan joy bor. Shu joylarni ko'rsataman. Bu mana holda ko'rsatgan imoratga kirish uchun mo'ljallangan eshik. Ya'ni bu tarafdan ham va narigi tarafdan ham yon tarafidan ham imorat ichiga kirsa bo'ladi.
aytib o'tgandek, zimniy sat joylashgan. Va ikkita spalniya komnata. Har bitta spalniya komnatasi ichida alohida o'zini yuvinish xonasi mavjud. Shu xona ro'parasida joylashgan yana bitta yotoqxona. Shu xonaning ichida joylashgan sanuzel. Shunaqa chiroyli sandiq ko'rinishi. Demak, bu joyda yana bitta kichikroq xol joylashgan. Kamillani yoqib qo'yib, dam olib o'tiradigan joy. Mana tunalli bo'lsa, yana bir marta ko'rsataman. Bu joydan ham kirsa bo'ladigan joyi bor. Mana videoni boshda aytib o'tganimdek. Patologiya balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu koridordan o'tib yana bitta zalga kiriladi. Bu joyda mana orqa hovliga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Chiroyli qilib so'rini qilib qo'yilgan. Bu joyda ko'cha tarafdan kirish uchun yana bitta darvoza bor va letnik kuxni joylashgan. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu uyda antikvar ashyolar juda ham ko'p. Endi uyni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz.
İkinci kavatta kiçik rahol ve üçte yatakhane joylashgan. Mana holda ko'rinishi. Mana shu joydan o'tib, spalniy komnataga kirdim. Şu konağın içinde mi cöyleşken? Sanırım. İspanya'ya kırılışta şıkaflar yasatılıyor, gardırop için. İspanya'nın kuranışı ve içi de joylaşken sanvizyon. Ve ikinci kavatta joylaşken üçüncü spalne komutu. Bu joyda bana kuddu şu. Kurturgen ile de. Gardırop çoğun acilatılgen. Joy şkafları yasatılgen. Ve spalne komutanı korumuş. Bu joyda mı? Hoca konan ve duşu boy. Demek bu joy, Mirzolo Betuan'da joylaşken 50 sotu maydongi ega bo'lgan uy joy. Hovlining teritoriyasi juda ham katta, binoning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat metr maydonga yaqinroq. Soğutlu antikvar narsalar bilan to'la bo'lgan uy. Telefon raqamini yozib qo'yamiz, murojaat uchun bemalol telefon qilishingiz mumkin. Yana ham ko'proq, aniqroq, to'liqroq ma'lumot olish uchun bemalol telefon qo'rasiz.